Assalamu alaikum aziz Freedom kanal foydalanuvchilari. Mana bugun Telegram bot yaratishni o'tgan safar ko'rib chiqqandik. Mana bugun API bo'yicha Telegram botni tekshirish PHP da qanday so'rovlar yuborish kabilarni keyingi darslarda ko'rib boramiz. Hozircha Telegram botni API orqali get updates shu kabi so'rovlar bilan ko'rib chiqamiz va xabar yuborish, xabar qabul qilishlarni tekshirib chiqamiz. Xo'sh, o'tgan safar Telegram bot yaratib olgandik. O'sha botimizni tokenini olamiz. Buning uchun bot fazerdan my bot bo'limini tanlaymiz. Freedom TV bot. Bu yerdan token olamiz. Xo'sh, mana token. Xo'sh, token Unicode bo'ladi, taxminan qaytarilmas kod. Har bir bot shuni admin yoziladi. O'tgan safar paxtaga ham to'xtalgandik. Xo'p, demak, bu yerdan API so'rovini olamiz. Bu yerda aytilishi bo'yicha botdan keyin metodni berib ketishimiz kerak. Demak, taxminini qo'yamiz. Va so'ngra tokenimizni nusxalab olamiz. Demak, xo'sh, bu yerda botimizda hech qanday so'rov yo'qligini ko'rsatib turibdi. Bu bot JSON kod qaytaradi. Demak, bu yerdan so'rovlarni berishni boshlaymiz. Bu yerda aytilish bo'yicha token keyin metodni o'zimiz kerak ekan. Demak, getni metodni qo'yamiz. Xo'sh, mana aka, botimiz so'rovga javob qaytardi. Bu yerda ID'ni, xo'p, boyagi bot nomini, keyin botni user nomini ko'rsatyapti. Bu JSON format qaytargan uchun, bu yerda to'g'ri turibdi ekan. Xo'p, endi get updates. Get update so'rovi birorta xabar yuborganda o'sha xabarlarni olish, yuborish uchun har safar yangilanadi. Keling, endi botimizga Freedom TV qo'yish, mana aka botimiz, demak start yubordik. Start yuborganda bizga qanaqa so'rov qaytaradi? Bu har bir so'rovni yangilab saqlab turadi. Oxirida bot komandani oxirgi so'rovni ko'rsatganimizda hozir botga so'rov yuborib turamiz. Bir yerda xabar yangilangandan so'ng yuborgan xabarim, masalan, hozir bu yerda men userim suhbat yapti, mana bu yerda text qaytaradi. Text: salom, men foydalanuvchisiman.
Xo'sh, bu yerda demak botga apiga so'rov boryapti. Endi yerga botga so'rovni qaytarishni ham bir ko'rib chiqaylik. Demak, boshlaymiz. Send message. Bu yerdan birinchi chat ID, keyin text. Demak, chat ID. Botimizga so'rab boramiz. Send. Javob berishimiz uchun text kiritamiz. Demek start kusurlarını yuborish va qabul qilish mumkin. Webhook bilan o'zini to'xtatmoqchi. Webhook haqida juda ko'p ma'lumot edi. Webhook asosan HTTP kusurlarini yuborish uchun ishlatiladi. Bunda o'rtadagi vositachi vazifasini bajaradi. Masalan, dasturlardan veb sahifalardan dasturlarga so'rovlarni yetkazib berish vazifasini bajaradi. Webhookni ham keyingi darslarda ko'rib chiqamiz. Shuning bilan bu darsni yakunlaymiz.